Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Sizlarga yana ikkita darvozani обзор qilib o'tamiz hozir birdaniga. Bittasi Haytek uslubida bo'lgan, bitta o'ng qo'limdagisi esa Samarqand uslubida. Kimga qanaqangi fason yoqadigan bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Bizni qo'llab-quvvatlash maqsadida mehnatimizni qadrlagan holatda bittadan like tugmachasini bosib qo'yasizlar. Bir boshida mana shu Haytekdan tanishtiradigan bo'lsak, eniga 4 metr, bo'yiga 370 razmerda tayyorlangan. Shu yondorlarni ham o'ng брус profil, ya'ni uchlik стена profillardan bo'lgan yondorlari ham, taglari esa швеллер, moshina kirgani ezilmasligi uchun bemalol ko'taradi. To'qima profillarimiz 6 ga 4 ikkilik стена da bo'lgan. Listlarimiz 2 qavat, buniki 1.8 стена listlardan bo'lgan, ya'ni o'sha mustahkam российский listlardan bo'lgan. Shu joylariga mana нержавейка largacha berganmiz, shu joylariga o'ziga jilo berish uchun lazer gullargacha qo'yib qo'yganmiz. Darvozamizni kraskalari devo kraska, матовый laklarini sochib berganmiz, ya'ni o'sha скромный turishi uchun laklarni ham матовый qilib berganmiz. Darvozamiz 1 metr kvadratiga keladigan bo'lsa, 1 million 300 ming so'mdan bo'ladi. 3 qavatli varianti ham bor, unisi 1 million 500 ming so'mdan bo'ladi. Bizga aloqaga chiqsalar, u yog'ini bemalol batafsil tushuntirib beramiz. Navbatdagisi esa endi o'sha Samarqand fason, bu ham o'sha mashhur fason bo'lib turibdi, hali ham trenddan tushmayotgan darvozamiz. Darvozamiz eniga 360, bo'yiga 340 razmerda tayyor bo'lgan. Bundan tashqari holatida devoringiz ustiga tushadigan shu joylarda 35 sentdan tumba qismlari bor. И bunaqa chiroyli, o'sha o'ziga yarashib turuvchi ustunlarigacha qo'yib qo'yganmiz. Darvozamizni yonlari o'sha o'ng'on брус profildan bo'lgan, taglari швеллер, to'qima profillari 6 ga 4 profil, listlari bir qavat ikkilik list, ustidan o'sha yer yong'oq 1.3 listini bosganmiz. Shu joylari o'sha шумка bo'lgan, 60% шумка holatda bo'lgan bu ham. Xo'p, o'ziga yarasha mana germetekslarni sochganmiz bunga ham, kraskasini umri uzoq bo'lishi uchun bir qator operator yonidan ko'rsataverasiz shu germetekslarni ham. Devo kraskalarda bo'lgan, bu ham матовый laklarda bo'lgan. Shu gullarni ham hattoki original, ya'ni ковка gullaridan qo'yib qo'yganmiz. Xo'p, darvozamiz 1 metr kvadrati, buniki ham 1 million 300 ming so'mdan chiqadi. 3 qavatli varianti 1 million 500 ming so'mdan chiqadi. Hurmatli obunachilar, sizlarga shunaqa uslubdagi darvozamiz yoqadimi yoki shunaqa uslubdagisi yoqadimi? O'z fikringizni shu kommentlarda qoldiring. Kimga qanaqangi darvoza kerak bo'lsa, bemalol bizga aloqaga chiqib bog'lanishlaring mumkin. Hammalaring sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.